Qovnashlar Meksikaga qiziqmagan odam bo'lmasa kerak menimcha, juda ham yaxshi mashinalardan. Xo'p, probeg qancha dedik aka buni? 36 ming kilometr yurgan. O, hali tindiq ekan-ku. Narxi 72 million, narx aytilyapti. 60 million boshidan narx so'ralyapti. Qolgani 1.5 million atrofida 34 million so'm kredit qolgan. Aka, marketga bilsak bo'ladimi? Mashin bartirgacha. Qisay bo'ladi-a? 65 pasida bitirsak-chi? 65 da atrofida bitadi. Atrofida bitadi-a? 42 million so'm narx aytilyapti. Bardovi svetda kimga ma'qul tushgan bu avtomashinamiz? Ana shu joyda radnoy kraska bo'lgani uchun rixtovkasi bor o'zroq. 4800. U choklarni qarang. Tindiqlagan. Zapaskamiz ham yangi ekan. Ana yopib qo'ydik. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Humoyon. Videorolik davomida hurmatli obunachilar 2000-3000 dollar pulingiz bo'lsa ham bemalol mashina olib minishingiz mumkin. Albatta variantga. Xo'p, 3000 dollar, 4000 dollar pulingiz bo'lsa, Lacetti ham bemalol olib minishingiz bo'ladi. Ana o'shanaqa variantga avtomashinalarni videorolikda bugun ko'rsataman, e'tiborlaringizga havola qilaman. Albatta videorolikni bitkazib yubormasdan ko'rishni tavsiya qilaman. Yoqsa o'sha like tugmalarini bosib, kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qolishingizni so'rab qolaman. Barchangizga rahmat. Sog'lik, yaxshi kunlarda ko'rishguncha deb Abdusha like'larda bosib qo'llab turgan akaxonlarimizga kattakon rahmat aytib, bugungi videorolikimizni boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, ishqibozlari bo'lsa, mana Nexa 2 so'raganlar bordi anchadan beri. 2014 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi top-toz ekan. Bironta joyida pitno rixtovka tushmagan, a? Xo'p, probeg qancha dedik aka buni? 36 ming kilometr yurgan. O, hali tindiq ekan-ku. Narxi 72 million, narx aytilyapti. Xo'p, 1.6 lik motor ekan. Akkumulyator holatlari ham yaxshi. Metanimiz bor. 1 oy oldin, ha, yangida yaltillab turibdi o'zi. Akkumulyator ham 2000 lik ekan. Holati yaxshi. Rasvot qilmaydan bironta joyda. Xarajat qiladigan joyi yo'q. Xo'p, balonimiz holatlari 15 lik diska balon. Shumkasi bo'lganmi aka buni? Xo'p, birinchi pozitsiyada ekan. Qancha yurdi tog'a bu? Mana bolalar qani? Yurgani? 36 ming dedi. Xo'p, mana key. Salon holatlari, xullas avtomashina chexol qilinmagan, chexoli radnoy, poligi bor. Faqat aybi shu birinchi pozitsiyada ekan. Qolgani bironta joyida nima ko'rmadim. Orqasini ko'rsatish. Aka, variantga gaplashsak bo'ladimi? Variantga gaplashsak bo'ladimi? Faqat naqdgami? Xo'p, metan balonimiz 90 talik, a? Zapaska bor, balon kurish ham kirib, hammasi bor, 100 talik balon. Xo'p, xullas holati yaxshi. Generalni ham farqi yo'q, aka. Generalligi ham ketaveradi. Tinniq holatda. Aka, mashin bartiriga gaplashsak bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdga. Nomingizni ayting. 99 lik. 744. 66 97. Pul yetmay qolganiga aka, 3-4 oy kutish iloji bormi? Gaplashamiz aka. Gaplashsak bo'ladi-a? Obunachilar, Nexa 2ga qiziqmagan odam bo'lmasa kerak menimcha, juda ham yaxshi mashinalardan. 2016 yil oxirgi versiyasidan ko'rsatamiz, stalnoy rangda. Bironta joyida pitno rixtovka tushmagan ekan avtomashinamiz. Mana holatlari. Motorni tanishtiraylikchi. 1.6 bo'lish kerak adashmasam. Ye. Sons gibrid ekan motorimiz. Xo'p. Akkumulyator holatlari signalizatsiya o'rnatilgan. 3-chi paklinda metanimiz bor. Full lux variant bu ham. Bir konditsioner yo'q. Meji karputlar o'rnatilgan. 15 lik diska balon. Sumka qilingan avtomashina. Uxti. Birinchi pozitsiyada Malibu rullar qo'yilgan.
Xo'p, Lacetti barda o'rnatilgan, jihozimiz bor. Video registratorlar o'rnatilgan mana ko'rib turganlaringizdek. To'g'ri qancha yurdik? 58 ta yurgan. 58 ming, ha? 58 ming kilometr yurgan. Krilo tag joylarini ko'rsatib boraylikchi. Ha. Holati. Orqasini ham bitta ko'rsatib borsak. Semechka sigari. Zanovet kamera o'rnatilgan. Orqasi ochilmay qoldimi? Orqasi ochilmadi, to'g'risi ocholmadim men. Xullas, mana holati yaxshi ekan. Kraska bo'lgan joylari yo'q. Yo'llarichi. Mana tag qismlari. Xo'p, mashinaga 66 million narx so'ralyapti obunachilar. Tog'a telefon nomer aytib yuboring. 99lik 338 39 00 ha. Navbatdagi ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomashinam Nexia 2, stalnoy rangdagisidan ko'ramiz bitta hozir. Xo'p, 2014-yil ishlab chiqarilgan ekan, kraskasi top-toza deyishyapti. Almashgan detallari yo'q. Pulini qancha aytdik? 65 million kami. 65 million kami bor. Baho bo'ldimi aka? Baho bo'ldi. Qancha bo'ldi? 60 ga bermadingizmi? Tindiq. Bermagan narxingizga berdikmi aka? Bozor ketib qoldi-ku endi. Xo'p, mana 1.6 lik motor ekan, akkumulyator holatlari, signalizatsiya. Holati yaxshi mana. 3-chi pakalikda metan bor. Mejikar pultlar o'rnatilgan, 15 lik diska balon, yumshoq balonlardan qo'yilgan. Shunka qilinmagan avtomashinamiz. 2-chi ham pozitsiya. Ikkinchi pozitsiyasi? Siklopadionlik elektronika. Pollux variant yaxshi. Mana holat. 11209 km yurgan ekan. Kalonkalar radnoy, almashtirilmagansiz. Ochiqmi? Bitta ko'rsatib boraylik bagajdan. Mana shu joyda ozroq riftohga bor. 1.6lik. Metan balonimiz, 100 talik. U ana choklarni qarang. Tindiq zapaska ham bor. Xo'p. Aka narxini qancha dedik? 65 dedik, ha? 60 million savdosi bo'lgan realni berishmagan. Aka, variantga gaplashsak bo'ladimi? Yo'q. Mashin bartergachi. Bo'ladi. Qisay bo'ladi, ha? Nomingiz ayting. 99lik. 568. 30.07. 2011-yil ishlab chiqarilgan oppoq Nexia 2 lardan ko'ramiz. Xo'p. Aka, kraskasi qayerda bor? Petnolari bor-da. Petnosi bor-a? Pravegin qancha aytdik? Benzin, gaz qo'yilmagan. Hali benzin. 2 krugdan oshdan praveg. 16 klapanlik 1.6 avionlik motor ekan. Lyuks konditsioner, akkumulyator holati ham yangi. Aka, oldi orqasidan kaltak yo'qmi? Yo'q, ular yo'q. Qayerda mashina? Toshkent. Toshkent. Dokumentdan olmasa yo'q, ha? Xo'p, 15 lik diska balon, mejikar pultlar o'rnatilgan. Aka, bu lukni qildirgansizlarmi o'zlaringiz? Olganimda shunday edi. Olganingizda shunaqa. Bavr taxlaganda u. Ikkinchi pozitsiya ekan, ha? Uchmi? Siklopadionlik elektronika, o'zini rollari, sistemasi ham, audio sistemasi ham o'ziniki. Jihozimiz 2 krugdan oshibdi. Rezina tashlangan. Aka, naqdga qanchaga bitadi?
Parktronikda ishlaydimi? İşleydim. İşleydim ha bemalol. Ochilmadimi? Mana shu bufer qismimizda rixtovkasi bor, shu joyiga kraska urilgan. Qolgan joyi. Xo'p, mayli aka. Krilo qismlarini ko'rsatdingiz, taglari mana. Bilmagan, chirigan, yetgan joylari. Arzon mashinalar shaxta. Ye, ochildi mana. Hali benzinda deb aytib o'tdik. Choklari aka shuni ko'tarib yuboring shuni. Choklari ham yaxshidir. Polni shumkami? Polni shumka qilingan ekan. $5,500 narx so'ralyapti. Aka, variantga gap desak bo'ladimi? Moshin bartirgacha. Nomingizni ayting ha? 94lik. 422 88 80. 5000 atrofida bitiramizmi naqdga? Qanday bo'lsa. Akalardan so'raymiz. Mayli aka, xo'p. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia ishqibozlari uchun oppo rangdan ko'ramiz. 2010-yili kraskasi bor dedik, ha? Ha, 20% kraska bor. 20% bor. Old orqasidan udar yo'q. Yo'q. Yaxshi aka, bo'ldi. Ochiqmi, yopilib qoldi shekilla? Ochib yuboring. Mana shu joyida rixtovkasi bor. Shpaklyovka tushgan ekanda. 16 klapan motor, lyuks konditsioner. Konditsioner ishlaymi aka? Ishlaydi, hamma joyi ishlaydi. Akkumulyator ham holati yaxshi ekan. Metan balon ustanovka qilingan. Ham benzinda, ham gazda. 2010-yil avtomashinani yili. Xo'p. Holati bo'ldi yaxshi. Dehqonlardan ekan aka xonamiz. 195 ga 70 14lik diska balon. Shunkasi qilinmagan avtomashina, siklopodyom elektronika. Aka, pozitsiyasi 2000 buni? Yo'q, oxirgisida lyuks konditsioner bu. 3000, 2000. Siklopodyom tavor, spark rullar o'rnatilgan. Mana Lacetti bar o'rnatilgan. Xullas holati. Pravega qancha aka buni? 134 000. Voy, yiliga nisbatan yaxshi ekan avtomashinami. Holati yaxshi. Qiziqqanlar bo'lsa telefonlashasizlar. 100 talik baloni bor ekan. Choklari ham mana. Zapaska bor. 80 talik. 80 talik, sal kichkinaroq balon ekan, o'ziga yetadi. Bir zapravkada qancha aka? Zapravkada shu 200 yillik 100 ga atrofda. Tay qismlari. Rasvod qilgan joyi yo'q, ha? Yo'q. Faqat minish kerak, gaz, gaz rasvod qiladi, solar buni. Narxini kelishtirib berasan? Ha. Naqdga qanchaga gaplashsak bo'lar aka? 4,5 ming bo'lsa beraveramiz, 4,5. 4,5 ming. 4,5 ming naqd bo'lsa beramiz. Beraveramiz. Moshin barter. Obunachilar uchun. Gap yo'q mana. Vikupkagacha? Yo, vikupka yo'q. Bizlar o'zimiz dehqon, bunaqa olib sotamiz dehqonlar. Ha, aka, sezilib turibdi mashinani o'zidan ham. Olib sotar akalarimiz bo'lsa, chiroyli qilib yaltillatib qo'yapti motorlari. Xo'p, gaplashsak bo'ladi. Telefon nomer? 93lik. 93 kod bilan 092 092 08 aha 99 08 99. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir rusumli avtomashinalardan ko'ramiz. Xo'p, stavnoy rangda, motorni ham ko'rsatib olaylik. Mana motorlari, Sons gibrid, akkumulyator holati, signalizatsiya, 3-chi pakalni metan. Konditsioner yo'q ekan aka bunda. Prosto. Prosto salon. Xo'p, 15lik. 13lik diska balon ekan. Shunka qilinmagan avtomashinamiz, prosoy salondagi. Xo'p, yurgani 109 000 km ekan. Audio sistemalari bor. Holati mana.
qilingan. Orqa bagajni ochib ko'rsatamiz. Voh. 179 70 0. 100 litrlik metan gaz balon. Chaplarni ham ko'rasizlar. Ko'rinayotgan bo'lsa. Yopib qo'yardik. Kraskasi ana shu kapotimizda, keyin nimasida pitnochalariga ozroq qilingan deyishadi. Qolgan joylari hammasi radnoy deb aytib o'tishdi. Egalaridan, xo'p, narxi qancha deydi buni? Hozir bilamiz. Aka, narxini qancha aytdingiz? 55 mi? 55 million so'm, ha? Xo'p, aka, variantga kelishdik. Barterga bor. Barterga bor. Qaysi mashin farqi yo'q, ha? Yili balandroq bo'lsa. Yili teparoqdan barterga bor. Telefon nomer? 97 lik. 98 lik. 228. 224. Obnashlar, o'zlaringiz eshitdingizlar, mana yili balandroq mashina bo'lsa, barterga gaplashsak bo'lar ekan. Holatlari yaqinliq mashina ekan. Oppo Rhino X2-lardan ko'ramiz. 2014 yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Xo'p, kraskasi radnoy deyishapti. Kapotimizda ozroq pitno rixtovkasi bor. Mana shu joyda kraska bo'lgan, shvaklovka ham bo'lgan. 55 million so'm narxi aytilyapti avtomashinamizga. Motori ko'rsatilik. Sons gibrid motor, akkumulyator ham yangi holatda. Full luks avtomashinamiz. Bitta konditsioner kam. 3-chi pakalini metan bor. Signalizatsiya o'rnatilgan. Xo'p, 14lik diska balon, musical pultlar. Shunga qilinmagan. Qancha yurdi aka bu? 2 kurikdan oshdi. Sizlar foydam elektronika. Pozitsiyasi nechchi? Ha? Pozitsiya? 2 3 2. Malibu rul. Audio sistemalari bor, yaxshi. Ana chexollari. Rezin poliklardan tashlangan avtomashinamizga 2 kurikdan oshibdi. Orqasini ko'rsaylik. Orqasi ochilmadi. Sartda nima yo orqasiga? Maylaka. Mana shu joyda bu firmamizda yirtilgan joyi bor ekan. Mana shu yerda hozirroq zanglagan joyi. Mana krilosida zanglagani bor. Mana tag qismlari. Xullas. Qachon chiqadi endi bu? Nasib aka. 55 million so'm bahosi ekan. Aka, variantga gaplashsak bo'ladimi? Ha? Variantga. Qana endi? Boshida 20 million beradi, qolganini 1 yillik kelgacha. Nimagacha? Mashin barter. Nima mashin? Daiwa, masalan, Matiz, Tico. Ko'ramiz, agar yo'qlamiz. Gaplashsak bo'ladi, ha? Nomeringiz ayting aka. 99525. 99lik 525. 72. 47. Qayerda mashina aka bu? Qayer? Vokzal. Navoiy shahar vokzal, ha? Hurmatli obunachilar, 2009 yilda ishlab chiqarilgan Oppo rangdagi X2-lardan yana bitta ko'ramiz. Xo'p, kraskasi kapotida bor, krilo orqa krilo bor. Kapotida, orqa kriloda. Ichiga o'tmagan aka? Xo'p, narxini 48 million aytyapsiz. Baho bo'ldimi aka? 46 bo'ldi. 46 ga bermadingiz. Motorlarda rasxod yo'qmi aka? 1.6 bu. Metani bor. Ha, shunday o'zroq bor. Aka, sizni anonimlaringiz qanday ko'rsa bo'ladi? Telegramdanmi, nimadan kirib ko'rsa? Yo, YouTube'dan aka. YouTube'danmi? 16 klapnlik. 1.6 avionlik motor. Yo, aka, jonli farq bo'lgani yo'q. Xo'p, akkumulyator holatlari ham o'rtacha.
Pol Lux varianti konditsioner yo'q ekan. 3-chi pokolenya metan bor. 40 kursa bo'ladi. Himoyano Zaka YouTube kanal. Xo'p. 185 ga 70 14 lik diska balon, yumshoq balon qo'yilgan ekan. Shunga qilingan avtomashina 2-chi pozitsiyada, sikla podyomlik elektronika. Xo'p, yurgani hozir bilamiz. Ana holatlari. Lasetti bar. Aka yurgani qancha? 175. 175 000 km yurgan. Bagajni ochib qo'yaylikchi. $46 million savdo bo'libdi. Berishmagan. Mana edam. Mitamiz bor ekan. Choklari ham mana. Zapaska bor. Xullas, yo'lda qolib ketmaysiz. Biri 6 lik. Aka oldi orqasidan udar bo'lmaganmi? Yo, oldidan bo'lgan, orqasidan emas. Nomerimiz chalvag'i o'sha uchun. Oldi krel ostidan. Oldidan ozroq bo'lgan, ha? Oldidan bo'lgan. Ha. Xo'p, nomeringiz ayting aka. 90 lik. 619. 8008. Faqat naqdgami? Kelishaveramiz, farqi variant. Variant kim kelsa bo'ladi, ha? Boshda $2000 berib, qolganini 1 yil, 2 yilgacha bo'ladi. Gaplashsak bo'ladi mana. Mana desa. Bardovi svetda ishlab chiqarilgan 2000-yildagi Nexia 1 lardan ko'ramiz. Kraskasi radnoy, ha? Radnoy. Radnoy, pitno rixtovka bor. Metanmi? Xo'p, motorni ko'rsatdik, Sons gibrid. Dehqonlarimizdan ekan akalarimiz. Mana motor holati, akkumulyator ham. Pol Lux mi deyman aka bu? Ha, Pol Lux. Mana motor holatlari, balonlarimiz ham o'rtacha. Xo'p, sikla podyomlik. Qancha yurdi aka bu? Ha? Qancha yurdi? Almashtirib, nima qilib, rezinka qilib polik qo'yilgan chexollarimiz ham bor. Xo'p, mana 110 000 km yurgan ekan. Bagajni ham ta ko'rsatib yuborsak, chirigan, netgan, zanglagan joylari mana. Bo'lsa, metan balon ustanovka qilingan. 100 talik shekilli. Hoppa. Choklari ham yaxshi bo'ladi. O'rtacha. 42 million so'm narx aytilyapti. Bardovi svetda. Kimga ma'qul tushgan bu avtomashinamiz? Ana shu joyida radnoy kraska bo'lgani uchun rixtovkasi bor ozroq. Tay qismlari. Aka faqat naqdgami? Naqdgami. Mashin barteri variant. Faqat yo'q, variant yo'q. Barteri gaplashsak ham bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Nomingiz ayting aka unda. Nomingiz ayting. 93 lik. 430. 430. 7026. 7026. 2016 yilda ishlab chiqarilgan. Nexia 2 lardan ko'ramiz. Qaymoq rangli svetli avtomashinamiz. Xo'p. Kraskasi mana shu joyda ozroq pitnosiga qilingan ekan. Motor holatlari 1.6 avionlik. 16 klapanlik lyuks konditsioner. Holatlari yaxshi ekan. Metan balon ustanovka qilingan. Balonimiz ham o'rtacha holatda. Xari deyin, mavol. 40 000 50 000 yursa kerak. Sumka qilinmagan. Signalizatsiya yo'q, lekin sikla podyomlik elektronika. Xo'p, yurgani hozir so'raymiz. 2600 ekan. $50 000 yurgan ekan. Hali yangidek. Xo'p, chexol qilingan, rezin polik tashlangan.
Aka bunga qancha aytyapsiz? Narxini? 68 million. 68 million. 100 talik metanimiz, ha? 100 talik metan. Ha, choklari ham tinnoq ekan. Aka, mashin barter bormi? Yo'q, barterga yo'q. Aka, naqd pul borda 60 million. Bitiramizmi? Kam bo'ladi? Kammi hozirroq? 2 million atrofida kelishdagi, ha? Yo'q, ancha yuqoriroq yuradi. 65 pasida bitirsak-chi? 65 lar atrofida bitadi. Atrofida bitadi, ha? Xo'p, nomeringizni ayting aka. Telefon nomer? 99lik. 038. 7747. 7747. Katta qo'rg'on mashina bu ham. Mayli aka, savdoz bersin. 2005 yilda ishlab chiqarilgan tinniq holatdagi Nexia 1lardan ko'rsatib o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, egasi bilan telefonlashib bog'lanaverasizlar. Mana shu kirgan qismimizda ozroq qirilgan joyi bor. Mana motor holatlari, Sons gibrid, akkumulyator holatli o'rtacha, tashdi yangi desak ham bo'ladi. Xo'p, Pollux aka bu, konditsioner yo'q ekan. Metan o'rnatilgan. Motor yo'q emin? Propan bu. Ha, reduktordan bilsa bo'ladi-da, sal odam chalkashtiradi. Xo'p, 15 lik diska balon. Shunga qilingan avtomashinamiz. Birinchi pozitsiyada 206 ming km yurgan ekan. Chexolimiz o'rnatilgan. Patolog holatlari. Chexol polik qilingan. Aka, narxini qancha aytdik buni? 4800. Propan 55 talik mi aka bu? 4800. U choklarni qarang. Tindiqlagan. Zapaskamiz ham yangi ekan. Ana yopib qo'ydik. Chirigan, yetgan, zanglagan joylari yo'q shekilli. Aka, faqat naqdmi? Naqdga. Qayerda mashina? Chegara, Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'on? Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanidan ekan. Xo'p, narxini 4800 dedik. Naqd pulga 4.5 ga gaplashamizmi, aka? Bo'lishi 4700. Hay, 4.5 qiling aka shuni, shunga qarab telefon qilishavera. 4700 lar oxiri. Nomingiz ayting. 99lik. 75 ga. Sal baland bo'lgan. Arvo. Bila, arvo. 97lik, 456. 14 27. Navbatdagi Nexia 2 rusumli avtomashinalarimizdan ko'ramiz. Oppoq svetli ekan. 2016 yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Ana shu krilosida fitnosi bor deyishdi, qolgan kraskasi hamma joyi top-toza ekan. Ana kapotda ham toshishgan joyi bor. Xo'p, Lux konditsioner 16 klapanlik, 1.6 obyomlik motor, 3-chi pakilina metan gaz balon o'rnatilgan, akkumulyator Delcor, konditsioner Lux, xullas holati yaxshi. Mana balonimiz 15lik diska balon. Shunga qilinmagan avtomashina, oddiy prosesor salondagi avtomashinamiz ekan. Xo'p, rezin polik qilingan, chexoli o'ziniki. Mana. Xo'p, mana. Aka, yurgani qancha? 1 kruk. 1 kruk. 1 kruk yurgan ekan. Savdo bo'ldimi, aka? Savdo bo'ldimi? 57 millionga bermadingizlar. Choklarni ko'rsatsak, ana choklari ko'rinayotgan bo'lsa, zapaska ham bor. Metan balon 80 yo 90 talik ekan. Telefon nomer aytib yuboring. 97lik 228 24 24. Hurmatli obunachilar, 2019 yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangdagi Nexia 3 avtomashinamiz avtokreditga ekan. Xo'p,
60 million boshidan narx so'ralyapti. Qolgani 1.5 million atrofida 34 million so'm kredit qolgan. Xo'p, kraskasi toza deb aytib o'tdik. Ochilmas ekan, hozir ko'rsatib boraman. Sumka qilinmagan avtomashinamiz, siklopatimkar orqasini ochdik. Ana oldi. Hoppa. Xo'p, Lacetti barlar o'rnatilgan, shaxollarimiz qo'yilgan. 23575 km yurgan ekan avtomashinamiz. Holati. Aka petno tushmagan hech qayerga. Petno rixtovka tushmagan. Yaxshi. Mana motorni holati. Metan o'rnatilgan ekan, 3-chi pokoleniya, akkumulyator holatlari yaxshi. Aka, naqd pul bo'lsa qanchaga bitar? Naqd pul bo'lmaydi, kredit to'lab o'tiladi. Yo, boshida 60 so'rayapsizlar-ku? Barabar. 50 ga bo'ladimi? Yo, 58 million bo'ladi. Oxir 58 milliongacha. Yaxshi bo'ldi. Akalar, 1 minut. Balonimizni holatlari ham xo'p, o'zini radnoydan ekan. Nikellar qilib chiroyli qilib o'rnatib qo'yilgan ekan. Metan balonimiz o'rnatilgan. Xo'p, 65 talikka o'xshayapti. Choklarni ko'rsatib o'ray. Choklari ham yaxshi, xullas. Ma'qul bo'lsa telefonlashasizlar mana. Mana shu joylarda taglarni ham ko'rsatib o'raylik. Xullas, yaxshi. Aka, telefon nomeri aytib o'ring. Telefon nomerimi? Ha. Telefonni aytib bitmadi. 91 336 55 59 ha?